Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Biz bugun so'raganlar uchun Optim narxdagi noutbuklar do'koniga keldik. Hozirda Andijon viloyati 2-mikrorayon Evistan sal o'tganinglardagi laptop Optim noutbuklar do'koniga keldik. Bu do'kon yangi ochilibdi. Bemalol kelib, eng arzon narxda o'zingizlar xohlagan turdagi noutbuk, kompyuter, PlayStation'larni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Mana do'konimizni ko'rinishi. Hozir ichki taraflarini ham bir qator tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Qani unda ketdik. Xo'p, bu do'konni o'sha o'zingizlar bilgan Salohiddin akamiz ochgan. Mana bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Aka xolingiz yaxshimi? Qachamasdan. Do'konlar qulluq bo'lsin endi. Rahmat qulluq. Ana aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek barcha turdagi noutbuklarni akalarimiz yangilik qilib do'konni ochishgan. Albatta, eng arzon narxlarda kelib bemalol akamiz bilan gaplashib xarid qilib ketishingiz mumkin. Aka, bu yerda yangi va rabochiylari bor-a? Ha, xudo xolasa hamma noutbuklarni olib qo'ydik, do'konni kattalashtirib, yangi rabochiy hammasidan. Kimda yangi noutbuklarimiz, bu yerda rabochiy noutbuklarimiz, aksessuarlar hammasidan olib qo'ydik. Xudo xolasa shu do'konni ochib boshladi yaqinda. Demak, mana do'stlar, yangi va bo'shning gaming noutbuklarimiz, anaqa HP noutbuklarimiz ham. Yangiliklarimiz. Chiqmoqmish. Programmistlarga, gaminglarga hammasiga bor, hammasiga bor, xudo xolasa. Stadion yo'nalishi topamiz. Necha puldan necha pulgacha kompyuterlar bor aka? Hozirgi vaqtda noutbuklarimiz 150 dollardan 1350 gacha bor. Rabochiylari, yangilari 225 dollardan 1800 gacha bor hozircha. Yaxshi. Endi azizlar mendan juda ko'pchilik so'raydi, aka PlayStation narxlarini chiqaring, chiqaring deb so'rashadi. Biz imkon qila olmasdik. Akalarimiz xudo xohlasa PlayStation'larni ham olib kelib qo'yishar ekan. Bemalol PlayStation ham xarid qilsangizlar bo'ladi. Xudo xolasa 5 kun atrofida PlayStation 4 Pro, 5 Pro'larimiz keladi. Ularni ham xudo xolasa Rektus kanaliga joylaymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Aziz do'stlar, biz sal kechroq kelganimiz munosabati bilan akalarimiz ko'p sotilib ketdi. Tovarlari sotilib ketib qoldi. Ertaga ham niyat qildik, batafsil video hozir tayyorlaymiz. Ya'ni narxlari qanaqa, xarakteristika, imkoniyatlari qanaqa, bularni ham tanishtirib o'tamiz. Albatta, bizni kuzatishda davom etasizlar. Hop, shu o'rinda aka, dostavkalar qayergacha bo'lyapti? O'zbekiston bo'yicha besplatni, xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha besplatni. Aytaylik, men toshkentlik bo'lsam, birorta kompyuterga zakaz bersam, necha kunda qo'limda bo'lar ekan? Toshkentga 6 soatda boradi. Shopperlarimiz yo'lga chiqqandan keyin 6 soatda boradi. Samarqand, Surxondaryolarga? 48 soatda boradi. 48 soatda taksi orqali jo'natasizlar-a? BTS pochta orqali. BTS pochta orqali. Hozirgi kunda eng tezkor pochta BTS pochta bo'lib qoldi. Bemalol ishonchli zakaz bersanglar bo'ladi. Qiziquvchilar uchun mana telefon raqamlari videoda yozilgan. Ikkilanmay qo'ng'iroq qilsanglar, akalarimiz sizlarga batafsil ma'lumotlar beradi.